kirib kelishini o'zi qo'rqinchli-da. Dadasi, bo'lmayapti-da. Bitta o'yin o'ynaylik. Miyasiz tovuq. O'tgan safar o'ynaganimizda san topgan o'yinni deb ajrashib ketishimizga ozgina qolgan edi. Iltimos, tinchgina yashaylik, ha? Bunisi silishkim boshqacha. Agar shu o'yindan sog' chiqsangiz, ishoning, dakkansa yashaymiz. Sani o'yinlaring oxiri bor-ku, o'lim bilan tugaydigan o'yinlar bor-ku, shunga o'xshataman-da. Sen har safar o'yinni shunaqa deb boshlaysan, oxirida yig'lab onangga ketasan. To'g'rimi? Men yalni borib olib kelishim kerak sani. Keng endi. Bitta o'ynaylik, onasini yemsin. Nozlanmang endi dadasi, boshlaymizmi? Ha, boshla, qaynatma sho'rvang. Qisqagina, ha yo'q o'yini. Shu ha yo'q deb juvonmay o'kitmasam bo'lsa-da. Tak, boshladim. Ichasizmi? Bu savolmi, taklifmi? Hami, yo'qmi? Yo'q. Yo'q. Chakasizmi? Endi bu nimaligiga bog'liq-da. Dadasi yomon o'tlayapsiz. Inangizga ketgingiz kelyapti. Aytdim-ku shu san savol javobing bor, oxiri o'lim bilan tugadiganga o'xshayapti-da. Mukammal ko'ryapsizmi? Ha, yoqadi. Titanikdagi Ro'shchi. Kings. Kuchuk yoqadimi? Endi kuchukchalar yoqadi. Dadasi, bu yog'iga o'ta tezlik bilan javob berishingiz kerak. Meni yaxshi ko'rasizmi? Конечно. Birinchi muhabbatingizni hali ham yaxshi ko'rasizmi? Конечно. Yo, unchalik yo. Demak, birinchi muhabbatingiz hali ham tirik. Inangizga o'zingiz ketasizmi yo borib qo'yaymi? Aytdim shu o'yinning oxiri o'lim bilan tugaydi dema. O'ynamayman boshqa, tushundingmi? Sizlar xato. Ey, sen makida. Sen meni sansiradingmi? Hozir 43-razmer oyoq kiyimlar bor. O'ta, tushundingmi? Endi onangnikiga o'zingiz borib qoling. Sen onangni dedingmi? Bakida. Yapti? Bakka. Siz ham makida. Zo'rmisan? Ke? Baka kelingda. Baka kelingda. Zo'rmisan, ha? Zo'rmisan? Voy chakagim. Dadasi, to'g'risini ayting-da. Hali ham shu birinchi muhabbatingizni sevasizmi yo'qmi? Qizsa, onang.